Ko'rasan? Mana spirt, to'g'rimi? Ozgina spirt solamiz ichiga. Spirt soldik ozgina. Uni qarab turinglar. Keyin spirt solgandan keyin uni ko'ryapsanmi? Bu idish tovoq yuvadigan gel bor-ku. Gel bu. Shu geldan solamiz. Qarab turing. Geldan ham soldik. Endi solgandan keyin qarang, ozgina qatiramiz. Qatirib, bunday chayqaymiz. Ko'rasan? Chayqagandan keyin bu nima bo'ldi bilasizlarmi? Mashinaning ballonni qaraytiradigan taxlalik mana. Shunda pastga tushasizda, bitta machalkani olib, mashinaning balloniga suykaysiz, qop-qora qiladi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib qo'yamiz.